1,5 ming dollar psixologga to'lab chiqib, eshitgan narsalarimni sizlarga bepulga bo'lishmoqchiman. Birinchisi, hayotda qancha эконом qilishingizdan qat'iy nazar, baribir hayotingizni уровень i tushaveradi va kamroq pul topib turasiz. Ikkinchisi, nima xayol qilsangiz, Xudo beradi, qachonki berarmikin degan savol paydo bo'lmasa. Buni Usmon roziyallohu anhu ham tasdiqlaganlar. Alloh xayol qildirmaydigan narsani bermaydi deb aytganlar. Ya'ni nima xayol qilib turib, Xudo beradi shu narsani desangiz, o'xshab ketaveradi. Uchinchisi, qancha energiyangiz ko'p bo'lsa, shunga yarasha ko'proq pul topib. Energiya qanaqa bo'ladi? Zaldan bo'ladi, pul topishingizdan bo'ladi. Qancha hayotda energiyangiz ko'proq bo'laveradigan bo'lsa, shuncha daromadingiz ham oshib boraveradi. To'rtinchisi, o'zingizni hech qachon boshqalar bilan solishtirishingiz kerak emas. Chunki bu hayotda уникальный odam sizsiz, sizni planlaringiz, o'shaning uchun hech kim siz bilan hech qachon teng bo'lmaydi. Va beshinchi, oxirgisi, menga yoqgan tomoni, nimadir sotayotganda, sotib yuborsam narxi tushib ketadi, man buga ham loyiqman, man mana shu ishlatilganni ham ovuraman demaslik. Ya'ni har doim yaxshisiga iloji boricha harakat qilish kerak. O'shanga yarasha energiya olasiz, o'shanga yarasha yangi-yangi narsalarni ishlatib, standartingiz oshib boraveradi. Mana shu 5 ta narsani bilish uchun men 1,5 ming dollar to'lab psixologga kirdim. Aslida bu narsani tekinga bo'lishdim. Xudo xohlasa, obuna bo'lib qo'ying.